Ro'zador odam qasddan ro'zadorligini bilib turib yeb ichib olsa kafforat vojib bo'ladi. 60 kun uni evaziga ketma-ket uzmasdan kafforatiga ro'za tutib beradi. Xo'p, ro'zadorligi esida-yu, lekin xatoan yeb qo'ydi. Misol xatoan nima degani desa, osmonga qarab baqiryotdi, og'zidan suv kirib ketdi deylik. Yo tahoratda og'zini chayqayotdi, suv o'tib ketdi deylik. Ro'zadorligi esida. Bu nima bo'ladi desa, ro'zasi ochiladi, lekin bir kunga bir kun ro'za tutib beradi. Tushunarlimi? Endi nusyon deydi, esdan chiqib, umuman ro'zadorligi esida bas odam, xohlagancha yesa, xohlagancha ichsa, suv pumi, choymi, ro'zasi ochilmaydi. Balki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, Alloh uni sizni mehmon qildi degan hadislari bor. Hech qanaqangi, hatto makruh ham bo'lmaydi bu narsa. Faqat esimizga tushgan paytda og'zimizda taom bo'lsa, uni tashlashimizga to'g'ri keladi. Uni tashlab